hammani xalqimizni g'alaba bilan tabriklayman. Ochig'in aytganda qiyin bo'lishini kutgandik. Birinchi taym juda ham qiyin o'tdi. Biz shunaqa bo'lishini kutgandik. Bizga hech qanaqa yangilik bo'lmadi. Hozirda oson raqib o'zi qolmagan. Hamma futbol o'ynash o'rgangan va hech kim osonlikcha yutqizib kelmaydi. O'shaning uchun ham biz kutgandik, lekin xudoga shukr ikkinchi taymda chiqib murabbiyimiz ko'rsatmalarini to'liq bajarib, o'yinni tubdan o'zgartirib, o'zimizga kerakli bo'lgan birinchi g'alabani qo'lga kiritdik. Birinchi taym qiyin o'tdi, lekin urgan golingizdan keyin va o'yin surati o'zgardi. Urgan golingiz haqida nima deyapsiz? Albatta, bunaqa payt qanaqadir qiyin vaziyatda o'tib ketish kerak bo'ladi. Xudoga shukr, menga shunaqa nasib qildi, bo'ldi. Umuman har bir jamoamiz o'yinchisi o'zini kuchli tarafi bilan jamoamizga o'zini hissasini qo'shish kerak. Mana shu bugun udarim bilan jamoaga yordam berish nasib qildi. Xudo xolisa davom etamiz. Birinchi taymda ikkinchi taym o'rtasida farq bo'ldi. Birinchi taymda ko'proq ehtiyotkorlikni o'ylab, ikkinchi taymda umuman boshqa o'yin. Yo'q, biz ehtiyotkor o'ynamadik. Ikkita taym ham umuman olganda bir xil o'ynadik, lekin birinchi taym kuchi bor edi. Afg'oniston seji bo'lib turgandi. O'shaning uchun ular bor kuchini tashladi. Ikkinchi taymga kelib, ularning kuchi tugadi va ko'rganlarda gollar urib tashladi. Asosiy raqibimiz bugun Eron ham shular hisobda g'alaba qozongan. Albatta, ular bilan o'yinga tayyorlanamiz. Vaqt ko'rsatamiz. Rahmat, katta rahmat.